Hammaga assalomu alaykum. Shahruz TV YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bu meni ilk videoim, ya'ni birinchisi. Xudo xolasa oxirgisi bo'lmaydigan umiddaman. Hozirgi paytga sizlardan menga podдержка kerak. Like, podpiska, komment, u yoq bu yoq. Agon ketdi boshqa. O'yin sharti juda oddiy. Biz sizni kuldirishga harakat qilamiz. Siz esa kulmasligingiz kerak. Hattoki jilmayish ham mumkin emas. Shartlarimiz 5 ta. 5 ta shart ichida kim kam kulsa, o'sha g'olib bo'ladi. Kimdir kulib yuborsa yoki da jilmayib yuborsa, o'sha vaziyatdan so'ng kulishingiz mumkin. Faqatgina man etgan vaqtgacha. Hozir sizlarni mehmonlar bilan tanishtirib o'taman. 2 qadamli joyga 4 qadam bosib o'tadigan Rayhonmi. Hammaga assalomu alaykum. Avvalambor meni Shohruz yangi YouTube'iga birinchi soniga taklif qildi. Eksperiment ekan. Akazivcha kulmaslik kerak ekan, lekin men uncha kulgimni ushlab tura olmayman. Men o'ylayman, bu kursda yutqizsam kerak, lekin harakat qilaman kulmaslik. O't-bo'ti og'rib qolsa, doktorga bormaydi, faqat rentgen qildiradi. Azim Chikvayn. Mana ismim Azimjon, familiyam Mo'minov. Instagramda Azim Chikvayn taxallusi bilan o'zimning ish faoliyatimni olib boraman. Yoqimli tomosha. 24 yildan beri ushbu savolga javob topa olmaydi. Kim kuchliroq, Vlada Achtir yoki da Mr. Beast Komol Qohorov? Assalomu alaykum hammaga o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlar bilan Komol Qohorov va bugun jigarimiz YouTube'iga keldik. Meni oxirgi daqiqalarda ogohlantirishdi qanaqa videoligi haqida. Bilmadim endi. O'zimni bilgan inson sifatida aytamanki, men ko'p kulib olsam kerak. Yana bilmadim. Kayfiyatingiz qanaqa? Juda ajoyib. Kulgili emas, a? Menda kulgiliman, kulib olaman. Men o'zi kulgim kelyapti. Tayyormisiz? Albatta. Tayyormisiz? Aniqmi? Kulma. Qara, bo'lma. Mushuni miyolaganni eslagan. Nima deysiz, Azim? Mushuni miyolagan. Birinchi shart juda oson. Azim Chikvayn ideya qilgan vaynga bu vaynni sizlarga aytib beryapti. Siz bu vayndan xato topdingiz, tushuntirib berdingiz xatosi nimada zaключается. Rayhonmi esa ushbu vaynga men ham tushiy и nimaga tushish kerakligini keltirib beradi. Lekin hammasi o'ylab topilgan Xitoy tilida bo'ladi, Xitoy aksentida bo'ladi. 3 minut gaplashishinglar kerak. Hozir Azimga gapirsa o'zi kulib olaman. Tayyor bo'lsanglar, 1 2 3 vaqt ketdi. Qo'bachobone. Qilvordi. Endi playback kerak emas, o'zingizlar ko'rdinglar. Birinchisini kechiramizmi, kechirmaymiz? Kechiramiz. Yo'q, kechiring. Kechiramiz. Kulsam bo'ladimi? To'xtang, mana stopdan keyin kulsam bo'ladimi? Ha, stopdan keyin mumkin. O'zingizlar yaxshi bilsanglar kerak, ushki krugdagi akalarim bilan ko'p birga yuramiz, ko'p videolar olamiz, ko'p vaqt birga o'tkazamiz. Ko'p birga bo'lganimizda ular shunaqa hazillar qilib turishadi, xitoycha gapirishadi, italyancha, qanaqadir tilda gapirishadi. Men to'xtamay kulaman. 1 2 3 toshing pudo. Xabar sho'hoya? Kim lekin harakat qilaman kulmaslik. Ko'rsatuvga kelganimdan keyin men bildim, eng kuldirishi oson bo'lgan inson bu Rayhonmi. Shuning uchun shartam shunaqa bo'ldiki, menga mos xitoycha deb gapiraman. Kulaveradi, shuning uchun shunga moslab men unga ataka qilishni birinchi shart o'zidan, birinchi sekundlardan boshladim. Birinchi pochinni boshlab bergan bu Rayhonmi bo'ldi. Kechirdik, yanada Rayhonmi pochinni yengitdan boshlab berdi. Davom etamiz. 17 sekund ichida 2 marta kulib oldik, lekin o'ylab ko'r. 1 2 3 ketdik. Komol kulib olmang faqat. Rayhonmi o'zini mag'rur ikkinchi ballini oldi. Davom etamiz. Bo'l, davom ettirib ketaveradi. Endi o'ylab topilgan ispan tilida bo'lsin. Ketdi vaqt. Mucho buona gracias. Amigos. Nashalta mi cantaro. Sono italiano. Bonjour. Italiano. Qozaq so'laysinmi? Italiano pizzario. Ozgina sabr qilganingda yodim edi.
Men shu yoqda ataylab harakat qildim. O'zbekchani yoki qozog'chani qo'shishga, lekin baribir azim kulib yormadi. 1 daqiqa o'tdi, Rayhonmi o'zini 3-ballini qabul qildi. Bu ball minusga ishlaydi. Bilaman. Okey. Mana lekin hali hech narsa yo'qotilmadi. Chunki oldinda hali 4 ta Menga ataka qiladi. Ko'zini yumib ko'r bir. Mana ko'zingni yum, umuman gapirma xolasang. Xolasang gapirgin deb, bular ham emotsiyasiga Ayollar unaqada nechesini edi? Men ham jimini o'tirib olaman. ispan tilida davom etyapti. Ketdi. Pistola Cristo. Homahi? Hoja? Spagno, ballerino. Hoja? Ballerina, Ballerino. cucino. Ano aşka? Oy. Ha? Ano aşka? Ano anoş? Var ya uyum gon yo ha? Uyum. Mana isparim tashladi. 1,5 minut ichida 4-marta kulib yording. Davom etamiz. Давайте o'yinga men ham qo'shilaman. Bitta narsa aytib qo'yaman. Menga kulish mumkin. Ko'zimga qarab anaqa qiling. Qaltirayapti mablar. Sizga salom aytib bordi. Akam. Son tikati ha? Ha ha ha. Ha ha. O tikata. Kunna kitana var ya. Sen kunna kitana. Pocha socha focha. Hammalar ya. O'zbekistonskiy. Kankamu. Azing kuchli kulib olardim men. Shu joyda men aniq kulib olardim, lekin yaxshi ham Rayhonmi birinchi bo'lib kulib oldi. U shartda men kulishim umuman nereal edi. Chunki men qo'limdan ko'proq kulish emas, kuldirish ko'proq keladi. Shuning uchun o'zimni vazifamni bajardim degan umiddaman. Ana shu kelib. O, dedim o'tib ketdi bo'ldi. 2-18 Rayhonmida уже 5-ball, to'g'rimi? Siz menga hujum qilyapsiz? Как будто bor уже GG deyman Rayhonmida. Yo, GG emas, hali GG emas, chunki 4 ta shart bor, 4 ta shart. Sen kut ozgina, menga kelyapti уже. Men kulgim kelyapti, sen kulib yorasiz. Har bitta shart kimgadir udar bor. Hozirgi udar rostdan ham Rayhonmiga. hujum qilyapman. 1, 2, 3 ketdi. Любой tilda she'r aytib gaplashamiz. Mana misol uchun Rayhonmi boshlab ber. Лука моря, дуб зеленый, золотая цепь, дубитом. Shunaqa. Qornim og'riyapti. Ul sarvi gul ruh kelmadi. Ilib Bo'ldi. И постоянно Azim aka menga qarab gapirdilar, voshcha kulib yordim. Shuning uchun birinchi bosqichda ancha ball ketkizdim deb o'ylayman. Qornim og'riyapti. O'zi borga kulib. Birinchi shart o'z nihoyasiga yetdi. -6 ball bilan 6 Rayhonmi o'yinni davom ettiradi, lekin qiyinmi o'zingni ushlab turish? Ama o'z sizlar bilan o'ynaganimizda ham shunaqa kulib yoruvdim. Yo'q, hop. Men o'zimni chidab tura olmayman, portlab ketaman. Yo, bular ham chidab tura olmayapti. Sekund bor-ku, sekund mana boya Azimga qoldi sekund. Azimga sekund qoldi, sen kulib yording. Keyin Komolga qoldi, sen kulib yording. Tasavvur qil, misol tasavvur qil, nimadir yomon narsalarni tasavvur qil. Napример, uying yonib ketdi, к примеру. kulib boradi deb yoki. Yomon narsa. Hozirgi kunda kulgili yoki. Ikkinchi shartga o'tamizmi? Tayyormisizlar? Ikkinchi shart esa juda ham qiyin bo'ladi, chunki bizlar bilan Abu gapiradi. Davay Abu. Real aytaman, bratan o'zi kelganlarida men kim dedim. Hozir mana shu bitta bratan kirib keldi, men hayron o'tiribman. Boladan so'radim, kim bu dedim. Stand uper deyishdi. Ammo o'zimni bilaman, men stand upga yo'qman. Tayyormisizlar? Aha. Уже menimcha o'rganib qoldinglar, ancha kulmaslikka. O'rgandik, ha. Seriozno. Tushundik o'yinni. O'yinni tushunib oldinglar. Cho'kchimi, что qanaqa. Ha. Bizlar bilan Abu gapiradi. Abu boshla, уже kulish mumkin emas sizlarga. Xullas, hozir projarka bo'ladi. Har bittalani, da? Har bittani kimdir ismini aytsam, qarshi chalish kerak, по-любому uni поддержка qilish kerak. Xo'p, Jekoga qarshi kelinglar. Jeko Wines juda zo'r bloger da. Jeko Wines yanada ko'proq mashhur bo'lgan taxallusi anu Winerlarning oldida yuradigan bola. Xo'p, Jeko reklama sotayotgan payt xotiroming videoda azimchikam chiqadi deb sotadi. Eshitdingiz-a? Tipa Jeko reklama sotayotganda azimchikam tushadi deb sotadi. Jeko Winesni komandaga eng asosiy roli bu azimchiki muxlislari bilan rasmga tushayotgan payt ularni rasmga olib qo'yish.
Agarda men chichib kelay iborasi odam bo'lganda. Kamol Qohorov qarshigila. Bor. Yo'q, kulmadim. Ha, yo'q, men kulmadim lekin. Ha, okey. Playback bormi? Playback qani? Men kulmadim, men qildim. Bana Jeko lekin nereyanli bo'ldi bitta. Ana. Nimani ketdimi kulga? Men ushlab turibman. Intrigani buzmaymiz. Повтор. Ko'rdik. Birinchi kulvordingiz, ana Birinchi marta kulib yubordim. birinchi marta kulvordingiz, 1 ball ko'rdingiz. Shafqatsizlarcha bugun o'lasan. Davom etamiz Abu gapiradi. Kamol Qohorov deb xalqda ikkita narsaga allergiya paydo bo'ldi. Monza va sariq rang. Ikkingiz ketmayaptimi? Endi bunga yechim bor. Kamol Qohorov bilan 24 soat. Mr. Beast'ni ommaga tanitgan videosi bu Lamborghini'ni sindirib tashlagan. Kamol Qohorovning eng katta yutug'i bu u videoni ko'rgani. Kamol Qohorov hammasi zo'r ketadi. Blog, shaxsiy hayot, prям hammasi ideal, lekin bir payt u paydo bo'ldi. Kim desanglar Kiyov jo'ra, Joslam, kiyov jo'ra Jekoga qurilgan hazillar har doim meni по-любому kuldiradi. Eng qizig'i bilishinglar uchun, agar o'sha momentda syomka bo'layotganda men yonimda Jeko bo'lmaganda boshqa gap edi, lekin Jeko menga yot olib qarab o'tiribdi-da, yana. Shunday berdi Jeko. O'shanga majbur qilib yubordim va juda zo'r hazil edi. Menga mana shu hazil juda yoqdi. Kim birinchi Kamol Mazmunmi? Kulgan. Jinnami? Nikasi. Va, keyin kulsa. Sportniy moment emas, Kamol Qohorov kulib yubordi va davom etamiz. Abu gapiradi. Xo'p, qaytaraman. Kamol Qohorov hammasi zo'r ketadi. Blog, shaxsiy hayot. Bir payt u paydo bo'ldi. Kiyov jo'ra. Kim desanglar Jeko Wines. Bilaman, yana kim deb so'raysizlar. Jeko Wines u azimchik oldi yuradigan bola. Siz oldingizda. Xo'p, Jekoning uydagilari uni uyga chaqirish uchun azimchikka telefon qilib, "Bolam, yoningdagi bolani chaqiror" deb chaqirishadi. Agarda Uzki Group Marvelga taqqoslasa, Jeko Wines bu kamonchi. Kimsan? Nimasan? И вообще qayerdan lip motor? Xo'p, azimchik reklama sotayotganda narxini baland qilish uchun, "Yo'q, aka, Jeko chiqmaydi videoga" deydi. Jeko haqida hazil qilmaylar, Jekoni olib tashlang spiskada. Zo'r, lekin gap yo'q. Именно men hozir kulib yubormayman deb o'ylab o'tirdim. Dakonsachi dedim, lekin shu hazilda o'zim ushlab tura olmadim. Men eshitmaslikka harakat qilyapman-da. Boshqalarni o'ylayman. Yo'q, hazillar qaraysiz. Pol Jekoga o'tyapti. Bizlar slime to'shganmiz-da. 3-balni ham Kamol Qohorov o'zini hisobiga ilib oldi. Bu yoqda уже playback kerak emas. Hammaga очевидно то, что Kamol Qohorov kulib yubordi. Azimchik Wainsda 0 ball, Rayhonmiyda 6 ball, Kamol Qohorovda esa 3 ball. Davom etamiz, Abu gapiradi. Xo'p, azimchik vallardan tashqari ko'plab merimilar qilib turadi. Azimchik juda samimiy inson, juda samimiy. Azimchik Vans spotida bilsangiz bo'ladi, yolg'on gapirish ham kerak. Agarda pravo olmoqchi bo'lsangiz yoki uylanmoqchi bo'lsangiz, kamida Merimi to'g'risida men bilasizlar, men hayotim bilasizlar. Shuning uchun sal kulgili bo'ldi, lekin u narsalar meni pravam, meni yo'qolgan pasportim Merimi bu meni kuldirmaydi. Shuni esingizdan chiqaringlar. Agarda dunyoni kuldirish Jekoga qolganda, Jeko qo'shiq aytgan bo'lardi. Dunyo farosatsiz qolib ketsa, bunga albatta Rayhonmiy yordam bera olmasdi, Babur. Rayhonmiyda romantika so'zi registon va o't bilan bog'langan. Ba'zi paytlari chuqur nafas olganim, yuzimga sal qoldi. Kulib yubordim deb ham o'yladim, lekin yaxshi ham kulib yubormagan ekanman yoki sezmay qolishdi. Men to'g'risi endi u odam qanaqa kuldirishini to'g'risi bilmadim. O'zini hazillari bo'lsa kerak deb o'yladim, lekin u odam bizani shaxsiy hayotimizdan qurib hazil qildi.
Rayhonmi ijod qilishni boshlagandan keyin qo'shiqchi Rayhon ijodga qaytdi, chunki bu nomni qanaqadir oqlash kerak edi. Sevgili Xo'p. Jeko Vines. Yo'q, lekin o'z topaman. Jeko Vines вот juda xunuk inson. Hazil yo'q, просто вот fakt sizlarga. Kulgili fakt. Da, kulgili fakt. Bo'ldi, da, все. Gap yo'q, zo'r. Rahmat, boshqa chiqmang. Iloji bo'lsa chiqmang boshqa. kulib yubordingizmi yana? Yo'q, kulmadim. Gap yo'q, boshqa chiqmang deyapman. Bo'ldi, endi kulsanglar bo'ladi. Hozir keng shart. Yo'q, hazilni zo'rlagan gap yo'q. U Registon masjidi birinchidan so'ng. Registon edi-yu. Voy, men hazilni tushunmayman. Voy, tushunmayman hazilni. Voy. To'g'risi, men bu hazil nimagaligini bilmagandim. Kech yetib keldi menga. Agar joyida yetib kelganda men aniq kulardim. Aniq 100% kulardim, to'g'risini aytaman. Registon bog' masalasiga keladigan bo'lsak, u dinozavr davrida bo'lib o'tib ketgan narsa, o'zinglar yaxshi bilasizlar. Xullas, ko'rsatuvga kelishimdan oldin men yonimdagi kimlar chiqishini bilmadim, lekin o'zimga qanaqa hazillar qilishini premyerda men o'zim tasavvur qildim. Navbatdagi shart esa juda ham qiziq bo'ladi. U shart kim qiladi, qanaqa qiladi, nima qiladi aytmayman. Sizlarga ham surpriz, bizaga juda ham yaqin bo'lgan inson deya olaman. Ko'zimizni yumamiz hozir. Ko'zimizni yumamiz, stop. Ko'rib qolmaslik uchun. Da, ko'rib qolmaslik uchun. Yana nima uchun ko'zingizni yumishingiz mumkin? Kulmaslik uchun-da. Kulmaslik uchun. 3-shartga esa o'tamiz, ko'zimizni ochamiz. Yigit qizlar. Oho. Uje mana shu vaziyatdan boshlab kulish umuman mumkin emas. Umuman. Qani bo'lmasa boshladik. Olib qochma ko'zingni umuman. Stop. Qiz bo'ladi o'yladim. Ha, men eng qo'rqgan paytlar keldi. Syomkaga kelganimda men shu insonni ko'rdim. Men bilardim to'shda. Aynan shu insondan tashqari birontasi meni kuldira olmaydi va bu Jolon. Kiygan narsasiga balo bormi? Nima bu? Menga hozir karta beradi deb qo'limni cho'zdim-da. Qo'limni cho'zsa senga ketotog'i. Mana qo'limni cho'zaman men. Jovlon legenda. O'g'lim Javlonbek chaqirdi. Xo'p. Davom etamiz, kulish mumkin emas. Ketdi. Karta tanlaymiz va tanlagan kartani uchalaylar ko'rib eslab qolasizlar. Kim oladi? Qarab eslab olasizlar. Eslab olasizlar. Ketdimi Kamol? Nega men qo'limni cho'zyapman? Men yana Zo'r. eng qizig'i bit qazil menda 2 marta yedi. Bilmadim. Buni ataylab qildimi yo'qmi? Lekin men xuddi u karta tarqatyapti deb o'yladim-da. Men o'tiribman, bittasidan oldiga keldi, ikkinchisidan oldiga keldi. Hozir bitta qo'limni cho'zdim, shunda o'girildi. Iman bo'ldi, yetib keldim. Obrazda lekin rostdan ham agar to'g'risi o'zim bu yoqda hech kim men bilan o'tiradigan ishtirokchilar bo'lmaganida, bitta o'zim o'tirganimda kulib berardim. Kulgili bo'ldi. Kulib berardim, lekin yonimdagi insonlardan keyin kulib qo'yganim bu menga o'ynadi. Kamol Qo'qorovda esa -5 ball. Yana shuni qarang bo'ldi. Rayhonga o'zi yetyapti. Azim Chikvansda esa 0 ball. Davom etamiz, ketdik.
Bu safar mayli Kamol tortsini. Eslab qolamiz. Tanlangan kartalarni. Eslab qolishdi menimcha. Kamera ham ko'rsin degan umiddaman. Berasizlarmi? Bitta chila berasiz, ishonarli bo'lishi uchun. Ishonch bo'lishi uchun. Spark bo'lishi uchun. Spark olamiz. Obzor qilamiz. Aralashtirolma, ko'rasizlar, qaramasdan faqat. Xo'sh, shunda sen o'sha kartani topib berasan. Albatta. Shuni ayting-da. Kamol Qo'qorov. Bitta narsa yomon ekan. Men bitta valnaga, kulgili valnaga tushib olgandan keyin o'sha o'zimni to'xtata olmadim. Bo'ldi. Men o'sha bildim. Hozir Jo'lonning har bitta qilig'iga men aniq kulib yuboraman. Va bitta eng qiyin narsa bor ekanki, siz o'zingizni kulib yuborishingizni bilib turib, uni kontrol qilish naborot qiynab qo'yar ekan. Kamol Qo'qorov -6 ball. Davom etamiz. Ichida hech narsa yo'q, ko'rasizlar, to'g'rimi? Hidi bor. Yo'q, mana hech narsa yo'q, to'g'rimi? To'g'risi ichidan ham kelismi? Voy bilay, qani? Qayerga qo'ydim? Chemadondan ekan. Jeko? Ha. Ko'rmadingizmi? Men Zagram pasportning. Jiyanlar o'chog'ini ichiga olib ketib. Xo'p, kim Men birinchi tushunmayman, ma'zib qanaqa kulmayapti. O'sha Jo'lonam hamma o'sha kutgan narsalarimni qildi. O'sha pasportimni ham, pravamni ham hamma narsani gapirdi. Men tayyorlanib keldim. Aytdim-ku, tayyorlanib keldim. Shunaqa hazil 100% bo'ladi. Mana pravam to'g'risida gapirishadi. Lekin bu meni xafa qiladigan tema-da. Bunga men kulmayman. Esinglardan chiqarmanglar. Kamol Qo'qorov Rayhonmiga 7 ball bilan yetib oldi va Rayhonmidan o'tib ketish niyatida. O'shimiz nima bo'lyapti, Kamol? Nima yetishmayapti? Yo'q, Kamol vallaga tushib oldi, vallaga. Real mana, real aytaman. Hozir men Jo'lon chiqsa kulaveraman. Chunki ko'ziga qarasa kulib yuboraman. Men haqqoniy o'ynamoqchiman, shu bunda ko'zim bekitim kelmayapti. Chidamayapman. Chidamayapman. Qarab turdim. Yo'q, hech qanaqa qaramayapsiz-da. Bo'ldi, davom etamiz. Chidamayapman. Muzika. Talking on the speaker, now you need a fan club. How Qizil tursuviga qaraymiz. Ha, sihatga qo'ygan. Ha. Hozir shar ichidan quyon paydo bo'ldi, fokusi. Men kutdim, qo'lidagi shar bilan hozir nima qilar ekan? Vot, men tasavvur qilinglar, meni o'rnimda o'tiribsizlar, kulgili kelyapti. Shar. Nima qilsa bo'ladi u bilan? Va o'zingizlar ko'ringlar nima bo'lganini. Yaxshi. Ichida anulari bor-da. Nima desam ekan, mayda narsalar bor. Xuddi uni hozir yoradi, portlab ketadi. Ichidan nimadir chiqadi deb o'yladim. Nimasi kulgili buni? Nega kulyapman? Nimasi kulgili buni? Nega kulyapman? Qarang. Oddiy hayotda agarda shunaqa voqea bo'lsa, kularmidingiz, kulmasmidingiz? Yo'q, Realni hozir men kulishim mumkin emasligini bilganimga kulib yuboraman. Qiyinmikan? Qiyin. Hop, qancha qoldi hozir? Hozir Necha chiqish qoldi? Hozir yana ikkita fokusimiz qolgan. Diqqat bilan ko'ramiz. Qo'limdagi narsa Hop. bu sizlarning xayolingdagi narsa, ya'ni orzuyingdagi narsa. Misol uchun yaxshi ko'rgan futbolni komandangiz shak Barselona. shubhasiz Real Madrid. Barselona. Yaxshi ko'rgan narsang hayotda Mushuk. mushuk. Siz misol uchun ko'p davlatlarga chiqqansiz. Eng yoqqan davlat qaysi bo'lgan? Qozog'iston. O, yaxshi tanlov. Hozir sizlarga
har biringlarni orzuylarni bitta qilgan holda, xayolinglarni o'g'irlagan holda o'sha narsani chiqarib bera olaman. Jekon rasm bo'ladi. Orzularing esingdan chiqib qoldimi? Sen bilan birga qilgan maqsadlarimiz, o'sha o'ylagan narsalaring va nihoyat amalga oshdi, Azimjon. Kim? Shaxsan men kuldim lekin. Rom aka endi taniganimdan beri uncha yumorist inson emas. Men seriozniy anaqa obrazlarda ko'rganman. Soqolli bir inson, seriozniy. Sizlar ko'rsanglar ham seriozniy odam deb o'ylaysizlar. O'sha soqollar bilan tasavvur qilib ko'ringlar. Rasm qo'yildi mana bu yerga. Oddiy rasm, soqollar bilan balerinaning ko'yligida mamutga rasmi qo'yildi videosi bilan. Qaysi biriga kulgan bo'lardinglar? Nereal narsaga, to'g'rimi? Mana o'sha narsaga kulgan bo'lardim agar o'zi chiqqanida. Komol Qo'xorovda 8 ball, Rayhon Mida 8 ball va Azim Chikvaynchda 0 ball. Jovlon Magical o'zini oxirgi fokusini ko'rsatadi. Diqqat bilan ko'ringlar. Bu fokusni hech kim qilmagan, kulish mumkin emas ularga. Davom etamiz. Komol ketdi. Rahmat. Jovlon Dinamoga qarsakinglar. Gonorarimni oldim, ishim bitdi, ketaveraman. Jovlon zor, Jovlon qarsakinglar. Rostdan ham Jovlon shu sohada o'qigan va kuldirishga harakat qildi, menimcha uddaladi va oxirgi shartda siz yana kulib ordingiz. 9 ochko bilan tabriklasam bo'ladi. Fokuslardan Azim akaga qilingan atakalar menga juda ham kulgili edi, lekin kulmadim. Pravalariga gapirishdi, pasportlariga, meni pasportingni topdim, nimadirlar unga ham rosa kulgim keldi. Lekin Azim akaga qilingan hazillarga, lekin Azim aka ham kulmadi, lekin qoyil qoldim shu narsaga. Bizada 4-shart Humor by Jeko Vines. Tayyormisizlar? Jekoning yumorlariga tayyormisizlar? Qivizida chiqqan akam. No, tagda marhamat tomosha qiling. Soqib Jamol va Maxluq jamoasi. Hozir sahnaga chiqadigan jamoa, sizlarning ko'nglingizdan joy olgan jamoa. Iltimos, stullaringizga mahkam suyanib oling. Hozir bizda ichimli hazillar bo'lishi mumkin. Kulmaslikni aslo iloji yo'q. Hayfgancha. Ya, assalomu alaykum. Sahnada Sohib Jamol va Maxluq jamoasi. Mana sahnaga ham chiqib oldik. Bular kim? Kimlar? Muzika davom. Rayhon, Sikuchidan Kam kuldi. Yo, kuldi. No, stavka Azimga edi. O'tiramiz. Kim birinchi kulib olganini hozir aniqlaymiz. Menimcha Azim Chikvaynch birinchi kulib oldi. Azim. Bitta boshla. Azim birinchi, Azim yuzi ketgan bundan. Boriga. Mana. Bitta timing bo'yicha kelinglar, men anaqa qila olmayman. Rayhonga qaramadinglar-da hozir. Yo, men realni aytdim. Mana общийda qarasa, bundan ketdi-da. Og'zidan hamda qo'shildi. Mana zo'r qo'shyapti mana. Yana sekund Rayhon ketardi. Yo, menimlar schoollar вообще azim. Rayhon. Keyingi shart qivizi bo'ldi. Qivizi to'g'risi mana o'sha pikiga chiqqan joyi bo'ldi. Lekin Rayhon meni qutqarib qoldi, kulib olib. O'zingizlar ko'rishingiz mumkin.
o'sha Abdullo uni QVZda tasavvur qilib ko'rmaganman hech qachon. Jeko endi oldindan QVZda qatnashib kelgan. Jekoni ko'rganman. Krokoni ham ko'rganman, Azamatni ham. Nu kuldira oladigan anaqalari bor, lekin anaqa Abdullo chiqib, prosta ana muzika ketgan joyidan sirasi dang'illatdi. O'shanda millisekund agar Rayhon chidab turganda men kulib yuborardim. O'sha Rayhonni minusi bo'lib qoldi. Hozir juda ham katta spor bo'ldi, yo Azimchi yo Rayhonning kim birinchi kulib olganini где-то bir 10 minutcha o'zi ham ko'rdik. Sekund, millisekund Rayhonni birinchi kulib olgan ekan va Rayhonmida 9 ball. 9-9-9-0. 990. Bo'ldi, kulish mumkin emas. Sahnada Sohib Jamol va Maxluq jamoasi. Assalomu alaykum. Mana sahnaga ham chiqib oldik. Sahnada Sohib Jamol va Maxluq jamoasi. Mana sahnaga ham chiqib oldik. Ha! Avval umuman muzikani qachon qo'yilishiga farqiga bormayapti. Repetitsiya ishlab Mana sahnaga chiqib oldik. O'ynashni boshladi. 2 sekundda yaxshilab qo'yildi. Repetitsiya ishlab qo'ygan. Eng qizig'i, sizlar tanimaysizlar. Taniqli bo'lmagan Abdullo bu bizani komandamizda azmi yaqini bo'lib yuradigan odam. Va aynan shu yerda nega kulganimiz sababi Abdulloni prosta qilayotgan ishi. Jekoga haqiqiy qivizichilarcha boshladi va Abdullo qivizichilarning gapini aytdi. Komol Qo'qorov 10-ballni oldi. Vaqt yo'qotmaymiz. Bolalar kulish mumkin emas sizlarga. Let's go. Shu doniga qara, cho'ta pulim ko'payib ketyapti-da oxirgi payt. Nima mashina olishni bilmayman, nima maslahat berasan, nima qilsam bo'ladi-da. Hozir mashina olish uchun pul yig'ish shart emas. Nega? Uyingni yoqib yuborsang bo'ldi. Qara, o'tgan yil rosa chet elga chiqdim bilasan-a? Xo'p. Pulim ko'pligidan hozir bu yil qayerga chiqsam bo'ladi, nima deysan? Shuncha pulni qayerdan olsan? O'zing aytding, uyingni yoqib yuborsang bo'ldi deb. Uni ham qo'y. Zamon rivojlanib ketdi. ChatGPT chiqib ketdi, qanaqadir sun'iy Nima? chiqib ketdi. ChatGPT. Shutsiz? Shutsiz bilasizmi, Alisa bor, bilasizmi? O'sha innovatsion narsa. Alisa desiz, xohlagan gapingizni aytadi, xohlagan ashulangizni qo'yadi. Bilasizmi shu narsani? Qani gaplashib ko'rchi? Alisa! Меня зовут Алиса. Чем могу? Ko'rdingizmi? Zamonni orqaga olib ketibdi. Alisani hozir o'zbekcha varianti bor. Ishonmaysanmi? Qanaqa? Qani ko'rsatingchi. Xushnur. Labaka. Yaxshi. Demak, biz o'z sahna ko'rinishlarimizni boshladik. Hali boshlamamadinglar. Birinchi sahna ko'rinishini qo'yishdan oldin oramizda pravasi yo'qligi uchun sukut saqlaymiz. Ko'ramiz, bizning ilk sahna ko'rinishi. Ilkmi? Nima? Ilk. Lip motor. Demak, bizning ilk sahna ko'rinishi cho'chqa o'rmonda. Rayhonmi 10-ballni qabul qilib oldi o'zini shotiga. Tempo yo'qotmaymiz, davom etamiz bolalar. Let's go. Bor ekan-ku, boshqa habib kelyapmi? DJ-imiz sal Umar chaqiramiz. DJ Umar. to'yinda keladi, xudo xolasa. QVZda o'tar ekan to'ymi? Cho'tga QVZ qo'yib beramiz to'yinda ham. Bizning ikkinchi sahna ko'rinishi qo'yishdan oldin oramizda zagran pasport yo'qotganlar uchun sukut saqlab qo'yamiz. Topildi-yu. O'sha topildi. Demak, bizda navbatdagi sahna ko'rinishidan uski kurin ofisida burra o'ynaymiz. Shu burrani Azim bilan Komol o'ynayotgan paytini qo'yib beramiz. Yur Komol, sani keling. Men Azimman, bu Komol. Menda burra. Abdullo bor magazinga chiqib ketgan. Mahallaliga brachkalar chiqib keladi. Azimboy, ertaga. Nima edi bu? Lishni hozir. Xullas,
mani hayotimdan kelib chiqib sahna ko'rinish qo'yishdi. Ha, bu realni mani hayotim. Men kimni o'yinda degan bo'lsam, xuddi shunaqa, hattoki bundan battar baqiraman. Lekin men shunaqa hazil oldindan bo'lishini his qilganligim uchun kulganim yo'q va bu realni hayotda bo'ladi va Abdullo rolini zo'r o'ynadi. Lekin bilmadim nega Azim hali ham kulgani yo'q. Menimcha keyingi hazillarga o'sha Azim kulsa kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. O'sha Azim kuladi. Agar shu ketish bo'ladigan bo'lsa, Azim aniq kuladi. Nafaqat Kamol, boshqalar ham yutib qo'ysa, jahlim chiqadi-da. Kimni alamini olishni bilmay, agar Abdulla bo'lsa, Abdulladan olaman alamimni. Shuning uchun o'sha voqeani tasvirlab berishibdi. U ham millisekund kulgili bo'ldi, lekin men ushlab tura olmayman yuzimni. Bunday qilib ushlab tura olmayman. Shuning uchun o'sha meni yutug'im bo'lib qoldi. Bizda 3-sahna ko'rinishni qo'yishdan oldin mashinasidan $100 yo'qolganlar uchun sukut saqlab qo'yamiz. Nimaga sukut saqlayapmiz? Mashinasidan pul yo'qolganlar uchun. Qanaqa pul? $100. Demak, bizda navbatdagi sahna ko'rinishi sevishganlar o'rmonda. Abdullo bilan kimdir bo'ladi? Mana jonim ko'ryapsanmi? Men seni o'rmonga olib kelaman dedim-ku, daraxtlarni qara. O'rmonda hech kim bo'lmaydi dediz-ku? Hech kim yo'q. Nima cho'chqa nima qilyapti? Rayhonmi 11-bal muborak bo'lsin. Davom etamiz, tempo yo'qotmaymiz. Rayhonmida 11 Bo'ldi, tugadi bizda ham. Men sizlarga rasm qo'yaman. Bu yoqda 4 talik rasm bor, 5 talik bor. Topishinglar kerak iborani. Kimligini, ibora bo'ladimi, qanaqadir ashuladan moment bo'ladimi, hayotiy gap bo'ladimi, topishinglar kerak. Kim bu bola? To'g'ri. Ketdi. Kamol ketdi. Yes! Oh, chempionski. Shunda Kamolda necha? Kamolda 11, Rayhonda? Men prosta Rayhonmida 11 ball, Kamol Qo'xorovda 11 ball. Kim bu bola? To'g'rimi? Ana hozir narxim aytaman, pitib qo'yinglar shu joyini faqat. Nimani aytasiz? Narxim aytaman. Nimangiz narxini aytasiz? Yo, to'xtab tur. Ketdi, Kamol ketdi. Kamol Qo'xorovda получается 12 ball, Rayhonmida 12 ball, Azimchikda 0 ball. Hop, kulasa oxirigacha kelmasin. Ya, normal. Boshladingmi? 1, 2, 3 ketdi. Nima narxini aytdi? Nima narxini aniq qilish kerak edi? Boshdan yana ketdimi hozir shunda? Ha, o'yin ketdi. Просто men tushunmay qoldim-da. Nimani reklamasi, nimani narxi? Reklamami? Kamol Qo'xorov 13 ball, Rayhonmi 12 ball, Azimchik 0 ball. Ko'rmaganmisiz o'sha videoni? Ko'rganman. Kuluni ne kuldi? Bo'ldi, davom etamiz. O'yin Kulish kulish mumkin emas. Go, okay, go. Bo'ldi, kulish mumkin emas. Tipa umuman kurmayman. narxini aytadi, narxiga tit qo'yish kerak, narxidan keyin tit qo'yadi, to'g'rimi? Shunaqa. Ha, tipa tit narxiga tushmagan. Lekin likillab o'zi aytgan tipa. Dumbledore. Bu voqea hammaga tanish, to'g'rimi? O'tdagi vaziyat kulgili bo'lgan. O'tda jonli o'sha kema bo'lgan vaziyat, masalan, Jeko nuktiga eshikni Dumbledore devorganda, Dumbledore. O'sha narsa juda ham kulgili bo'lgan. Lekin o'sha bilmadim, rasmda bo'lganligi uchunmi? Hop, Singledor. Singledor. Rayhon single. Bu ham single. To'g'rimi? Buni ham kim aytgan? Buni ham o'sha mashhur jahon Yunon olimi Jeko Venus aytgan. Yunon olimi. Yunon kurash bo'yicha. Turon. Kamol ketdimi? Gapirayotganda seriozno kulor, ne gapiryapman o'zi jim o'tiraman. Ne unaqa bo'lyapti? Gapirayotganda kulyaptimi? Zo'r, Kamol Qo'xorov 14 ball. Singledor esa uni ham endi bittali eshik desa bo'ladi Jeko. Jekoimiz endi aqlli-da. Inglizcha gapirish kerak. Inglizcha ham endi ravon emas-u. Shuning uchun ko'p xatolar qiladi. Shuning uchun unaqa vaziyatlar juda ham ko'p bo'ladi. Masalan, men ham bittali eshik deyman-da. Yetishib bilmayman inglizchani. Shuning uchun bittali eshik deyman. U yoq kishim inglizcha gapiradi. Xo'p, bizda oxirgi rasm. Bu o'rta Azim shundan gaplashib olaylik yani.
Kim bilan? Azim gaplashib olay degandi. Yo'q, men kulmayman. Ko'rasizlarmi? Kulmayman. Kim aytgan? Kim bilan gaplashish kerak bo'lgan? Kim bilan gaplashgan? Kim bilan? Gaplashganda endi. Kim bilan? Yo'q, hop. Bilaman. Kim aytgan uni? Jo'lan aytgan. Jalon? Ular ne kulasan? Kiyotdi. Jo'lonning Qirg'izistoni u juda ham bir shaxsiy. Oxirdagi ko'zir bo'ladi-yu. O'sha ko'zir ishlatishdi. Bizni o'rtamizda ko'p u gap aylanadi, ko'p kulamiz birimizdan ustimizdan o'sha tema bo'yicha. O'sha ko'rsatuvda menimcha kulmaganimiz sababi ham bu tema oshkor bo'lmasligi uchun kulmadim. Rasmlarga keladigan bo'lsak, rasmlar menimcha ko'p bolalarni o'zlarini ichidagi ichki hazillar bo'ldi, shuning uchun uncha tushunmadim va u moment kulmadim. Bugun mutlaq chempion menimcha hammanglar bildinglar, ko'rdinglar, Azimchik Vines va kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Rahmat. Men bitta gap aytaman. O'zi bu prizni meni kim kuldirsa o'sha odamga bera olmoqchi edim, lekin bunaqasi bo'lmadi. Shuning uchun o'zimga olib qolaman. Bolalar sizlarga kattakon rahmat deyman. Shuncha vaqtingni ajratib keldinglar. Bitta savol qiziqtiryapti meni. Bu ko'rsatuv o'zi bizga kerakmi, kerak emasmi? Kerak bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Keyingi uchastiklar kim bo'lsin, mehmonga kimni chaqiramiz, qanaqa kuldiramiz, nima qilamiz, davayt birgalikda hal qilamiz. Hozirda esa like, podpiska, kommentariya yozamiz va Shahrux TVga omad tilaymiz. Rahmat, charchamanglar. Men o'ylaymanki, bu ko'rsatuvni sizlar haqiqatda qo'llab-quvvatlashinglar kerak, chunki bu ko'rsatuvni masshtablashtirish kerak degan umiddaman. Men shunaqa deb o'ylayman va bu uchun albatta pul kerak. Pul bo'lishi uchun reklama kerak. Reklama bo'lishi uchun albatta prosmotrlar soni bo'lishi uchun sizlarni aktivinglar kerak. Tak что like bosinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go. Men juda ham xursandman Shohruz meni birinchi soniga taklif qilganidan. Yanada qiziqarli ko'rsatuvlar olib borsin. Men omad tilab qolaman faqat va katta rahmat videoni oxirigacha ko'rganinglar uchun. Ko'rsatuv o'ylaganimdan juda ham ajoyib bo'ldi. O'zbekistonda bunaqa ko'rsatuvni birinchi marta ko'ryapman. Bu yangilik desa ham bo'ladi YouTube'ga va Shohruzga taklif uchun kattakon rahmat. Mana shunday ajoyib ko'rsatuvni birinchi soniga bizani chaqirganim uchun kattakon rahmat deb qolamiz va ko'rdinglar, o'yinda g'olib bo'ldim. Xudo xolasa bu pulni 3 ga bo'lib barchaga teng bo'lib beramiz. Faqat mana hozir o'tasizlar, shunda podpiskani bosib qo'ysanglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, keyingi video chiqqanida ham qidirib qolmaysizlar qatta deb. Shunday chiqib kelaveradi. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Let's go.